Salam dostlar, mana yangi darsimizga ham yetib keldik. Bu yerda men hozir bu sinov uchun kanal ochgan kanalimizda rasm qo'shib qo'ydim. Mana bu Apple firmasining rasmini qo'shib qo'ydim. Sal bo'lsa ham sal vid berish uchun, chiroyli bo'ltirish uchun qo'shib qo'ydim. Bugungi darsimizda sizlar bilan o'sha post qoldirib, ya'ni qanaqadir ma'lumot qoldirib, oldingi darsda ko'rganimizdek, like bosish va dislike bosish, klass bosish va qanaqadir smayliklarida o'zini o'sha ishtirokchilarni bir kayfiyatini bilish uchun, o'sha maqola bularga yoqdimi yo yoqmadimi, shu narsani bilish uchun bir foydalanishni o'rganib chiqamiz. Kanalimizni создавать qilib oldik, оформление qilib oldik. Endi bu yerdan bizga kerak bo'ladi bot. Botlar shunday narsalarki, o'sha robotlar, botlar, Telegramdagi robotlar. Ularni hech qaysi inson boshqarmaydi, ya'ni o'zlarini boshqaradigan bir robotlar hisoblanadi. Ana shu robotlar bizga yordam beradi kanalimiz yurgizish uchun. Xo'p, shunday botlardan biri ana shu like, dislike ni bizga bir ro'yobga chiqarishga yordam beruvchi botlardan biri like boti hisoblanadi. Buni like botini mana bu yerdan topsa ham bo'ladi. Agar bu yerdan chiqmaydigan bo'lsa, browser orqali topsa bo'ladi. Hozir va mana bu yerga yozib ham topsa bo'ladi. Uchala yo'lini ham ko'rib chiqamiz. Qaysi biri ishlaydigan bo'lsa, shundan foydalansangiz bo'ladi. Mana bu yerdan boshlaymiz. Birinchi kichikcha bilan boshlaymiz. Agar like deb bosamiz va bu yerda mana aytayaptiki, ничего не найдено deyapti. Like deb o'zini yozamiz. Bunda ham topmadi. Demak, bu yerda besamar ekan. Telefonlarda adashmasam chiqish kerak, kompyuter variantida qandaydir chiqmayapti. Endi mana bu yerga ana shu botni topish uchun xabar jo'natamiz. Mana. The like. Yozmasimdan oldin kelib chiqdi mana. Mana bu narsa bo'ladi albatta. Mana shunday qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Lekin biz o'sha botga kirib olganimiz ma'qul. Uni ishlash prinsipini tushunib olish uchun mana bu yerga bosamiz va botga mana qo'shilishimizni so'rayapti bot. Mana emblemasi manaqa yurakni emblemasi bor. Начать tugmasini bosamiz. Start tugmasini bosganimizdan keyin mana bu yerda aytayapti bizga. Rasm, xabar va stiker. Istagan narsangizni birinchi yuborasiz mana mana bu yerga. Avval rasm yuboradigan bo'lsak, adashmasam, mana bunday qilamiz. Va boyagi tanlagan rasmlarimizdan aytaylik, Apple. Mana shuni jo'natamiz va bu yerga aytaylik Apple haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, Apple telefonlari haqida ma'lumot desak va Отправить фотоni yozamiz. Xo'p, mana istagan ma'lumotingizni kiritishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa ham mana bunday qilamiz. Shunda soddaroq bo'lar ekan. Hozir boshqatdan qilamiz. Mana bu yerda Apple tanlaymiz. Apple telefonni sizlarga ma'qulmi desak, Отправить фотоni yozamiz. Bu yerda mana savol beryapmiz va Apple firmasini logotipini qo'yyapmiz. Va bu yerda bizdan so'rayapti. Mana bu tarzda 6tagacha bo'lgan emotsiyalarni, ya'ni o'sha smayliklarni jo'natishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerdan tanlaymiz. Mana bu yerdan xohlaganimizni tanlaymiz. Mana buni bosamiz birinchi.
Mana buni bosamiz. Mana buni bosamiz. Mana buni bosamiz. Aytaylik qimmat. Mana buni bosamiz. 5 ta ham yetadi adashmasam. Jo'natdik. Mana bizga postimiz kelib chiqdi mana. Kanalimizga qo'ysak bo'ladigan postimiz kelib chiqdi. Bu yerda mana yuborgan rasmimiz, ya'ni postdagi rasm va bu yerda savol. Apple telefoni sizlarga ma'qulmi? Va bu yerda ovoz berish imkoniyati. Ya'ni ma'qul, ha, like, class, dislike, ma'qul emas. Zo'r. Все окей degan smaylik. Zo'r. Mana bu yerda jahl, ya'ni yomon ko'rish, yoqtirmaslik. Mana bu yerda bir qop pul degandek qimmat belgisini bildiruvchi smaylik. Endi mana bu yerda buni o'sha kanalimizga olib chiqish uchun biz publish tugmasini bosamiz va bu yerda Vibrity dialog deyapti. Mana bu yerdan birinchi darsimizda o'tgandik. Mana bu yerda o'sha siz yozishmalaringiz va boshqa narsalar turadi. Ana shu yerda kanalingiz ham turadi. Kanalingizni tanlaysiz va rasm chiqadi va rasmni e'tibor bering. Mana bu narsalarni o'chirmasligingiz kerak. Agar o'chiradigan bo'lsangiz, botda chiqqan o'sha yasagan bir like'ingiz ishlamay qoladi. Ya'ni rasm ustiga bosasiz, mana rasm chiqadi. Bu yerga aytgansiz, rasm chiqadi va rasm ustiga bosasiz. Mana. Xuddi shunday sinov uchun kanal. Ya'ni kanalimiz nomi va via a like. Ya'ni qaysi bot tomonidan bu ro'yobga chiqarilgan yozilgan mana. Apple telefon sizlarga ma'qulmi? Va mana bu yerda ovoz berish imkoniyati. Class bossak mana, ko'rdingiz? Bitta class. Dislike. Okay. Jahl. Va qimmat. Istaganini bosib, mana ovoz berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu yerda yana boshqacha qilib yasash ham mumkin. Ya'ni qanaqadir uzun post qoldirsangiz ham bo'ladi. Ya'ni buni bir boshqa bir saytlardan olsak ham bo'ladi. Saytdan olsak ekan. Biz mana shu kunuz saytidan misolida olamiz. Mana bu yerdan istagan ma'lumotimizni olamiz. Mana shu maqolani olamiz va buni ko'chiramiz. Avval rasmini ko'chirib olamiz. Сохранить картинку как. Va bu yerda maqolani qisqacha ko'chirib olamiz. Xo'p. Bu yerdan tanlaymiz. Hozir rasm olinmayotgan dedi. Mana bunda ko'ramiz. Balkim shunda saqlaymiz bo'lar. Ko'chirib oldi. Mana bu bo'lishi. Ha, mana aynan shu rasm va bizga bu yerda mana qisqagina haqida xabar berdi.
Yani kısaro haber joy olarken orun olardı. Ve onu yuboramız. Burada var tellegenlerimiz turadı. Şunun için itibar komisiz. Ve bana bu yerine smileyklerdi. Cuna tamiz. Yok ki bulmasa. Etelik. Bu bulan bunu. Yuborsak ham yetadi. Mana xabar va publish tugmasini bosamiz va kanalimizga chop etish uchun bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bizda rasm va Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning soqchilari davlat rahbarini Washingtonga qilgan tashrif chog'ida namoyishlar bilan mushtlashib ketishdi. Va rasm va bu rasmga bo'lgan va mana shu xabarga bo'lgan bizdagi o'sha munosabatimiz. Klass yoki dislike. Siz xohlaganingizdek foydalanishingiz mumkin bundan. Mana sizlar ko'rib turibsizlar, qanaqa tarzda ishlashini bilib olyapsizlar. Like butoni va buni siz o'zingizni kanalingizda qanaqadir rasmga bo'lgan insonlarning munosabati. Masalan, aytaylik, hozirgi kunda ko'proq san'atkorlar tanqid qilinadi va ana shu san'atkorlarni rasmdan joylab, masalan, sizning fikringiz qanday? Deb mana bunday smayliklarni qo'yib bo'lsangiz, ovoz olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yoki qanaqadir maqola, rasmsiz maqola ham bo'ladi. Mana bu yerda avval mana ko'chirib olganimizdan yuboramiz. Va bu yerda bizga maqola qanday chiqqanini tasdiqlash uchun class like telik 4 tadan iborat bo'lsin. 6 ta ham bo'lsin. Mana bu chiroyli va hop mana bu. Shularni o'tamiz. Mana tayyor bo'ldi. Publish tugmasini bosamiz. Bu rasmsiz e'tibor beringlar, rasmsiz edi. Va mana bu yerga bosamiz. Mana chiqdi. Xabaringiz chiqdi va ostida uni baholash imkoniyati paydo bo'ldi. Mana bu botni bizga qanaqa foyda berishini ko'rib chiqdik va unda qanday ishlash prinsipini ham tushunib oldik. Endi bu bot bizni bir ishimizda bir ajralmas qismiga aylanib qoladi albatta. Buni bir o'chirib yubormasdan mana shu yerda saqlagan holatda kanalingizda mana shunday bir like, dislike tugmalarini bosadigan bir rasmlar, bir maqolalar joylashtirib, undan foydalansangiz bo'ladi, albatta. Bu botni mana bu yerdan topa olmadik, telefonlarda aniq chiqadi bu. Shu kichikcha like bilan bossa, mana shunday bir plus bilan chiqadi. Bu yerda bu chiqmadi. Mana bu yerda ko'rsatib o'tdim, mana bunday xabarni jo'natasiz, ya'ni like etib jo'natsangiz bu aktiv ssilkaga aylanib qoladi. Mana shu ssilka orqali o'tsangiz, mana botga sizni yo'naltiradi bu ssilka. Mana bu yerda nachat tugmasi bo'ladi, albatta bosishingiz kerak, start beriladi. Va mana bunga e'tibor bering, mana shu logotip faqat mana shu botga aloqador. Agar mana shu nom bilan boshqa logotip bo'ladigan bo'lsa, bu boshqa bot. Va mana bu yerda Telegramdan qidirish, qanday qidirish mumkin? Ya'ni buni brauzerda oynasiga yozamiz adresini. Bu yerda t.
Mana. Me ta nokta me chiziqcha slash like. Mana shunday bossangiz, mana Telegram o'zi avtomatik tarzda mana bu botga sizni yo'naltiradi. Mana shu 3-chi yo'li topishni. Meni nazarimda mana bu yerdan va mana shu ssilka orqali, mana bu ssilka orqali, ya'ni o'zingizga like deb jo'natish orqali topishingiz menimcha qulayroq bo'lsa kerak. Shuning bilan mana shu like-larga atalgan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi va sizlar bilan keyingi darslarda boshqa yo'llarni o'rganib chiqamiz. Ya'ni keyingi darslarimiz bizi o'sha bevosita o'sha so'roq savolga ovoz berish imkoniyatiga ega bo'lish yo'llarini o'rganib chiqamiz.